Assalomu alaykum aziz Aidaning muxlislari. Sizlar kutgan yangilik. 22 mart kuni soat 17:00 da O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasida o'zgacha uslubi bilan porlab kelayotgan yulduz Aida o'zining konsert dasturiga taklif qiladi. Manzil: Tojikiston Respublikasi, Nosir Qusraf tumani, Qizil Ketmon dahasi, Jasurbek to'yxonasi. Ma'lumot uchun telefonlar ekranlaringizda. Maftunkor xonandamiz Aida sizlar uchun kuylaydi. Biz boshqasiga. Barchangizni kutib qolamiz. Aida.